Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Kia Sportage Premium Plus 2.5 motor haqida qisqacha obzor olamiz. Obzorni bizlar Kia Sportage ni oldi qismidan boshlaymiz. Oldi qismida nimalar bor? Oldida kunduz-kunni yorituvchi, kunduz-kun yonib yuruvchi LED faralar, uzoq va yaqinni yorituvchi faralar bilan jihozlangan. Oldi grandsiy juda ham chiroyli ishlangan reshotkalari, oldida yana parktroniklari bor va qulonka bilan jihozlangan oldi qismida. Sportage'imiz 235'ga olmuş R18'lik yumuşak balon ve sakat diske bilan cihazlangan. Avtomashinamiz orka tarafından LED faralar, orka parktronik, zadni vid kamera ve elektrik diske bagaj bilan cihazlangan. Avtomashinamizning eshiklari yumuşak plasmasalar, nikel xrom, sidalar pamyatniklar, elektropaket oyna ko'targichlar. 6'da 12 kalonkalar bilan jihozlangan. Avtomashinamizning ruli yumshoq charm bilan ishlov berilgan. Rullarimiz elektro usulitilni rul. Rulimizda cruise control, ograniching tezlik, bort kompyuter va multimediyani boshqarish tizimlari bilan jihozlangan. Rulimizda yana tezligimizda mexanistki boshqarish tizimi ham bor. Avtomashinamiz to'liq sensor display, avareka, climate control va dox zonni konsener 12 volt zaryadchik, 100 volt zaryadchik, start stop, sidina abigrif, rul abigrif, adduv, ikkita sidinamiz savtadi, 8 pog'onali transmissiya, drive mod bilan jihozlangan. Avtomashinamiz salonida dojdoy sitoy datchik, yomg'ir yog'sa divonlik va faralarni yoqib beradi va salonni yorituvchi chiroqlari to'liq sensorli hamda panorama tom bilan to'liq qoplangan. Orqa taraf eshiklarida plastmassalar, nikel xrom, sidina abigrif, oyna ko'targich, telefon zaryadlash uchun joylar, konsener deflektorlari, orqa tarafda yana detski sidinalar uchun maxsus joylari ham bor. Bagaj avyomimiz 491 litr, bagajda kojinli shtorkalar, pardalar bilan hamda 12 volt zaryadchik. Panasonic'ning o'zida qanaqa sakat diski bo'lsa, o'shanaqa 235 olmuş R18'lik sakat diski balon qilish damkratlar bilan jihozlangan. Salonimiz manzili Termiz shahar 5-kichik daha, Xasutdan restoran yonida kelinglar kutamiz.